будущих, хафа будущих, хафа будущих, хафа будущих. Hazırlarımız kan tüz bırak, kanlarınız orada çıtan biz yırak. Oz moz gongillerini kotaraydığımız, bunun için asla hafa bulmaysız. Yaşırın kameralar her tarafta, har kanday hola takam sen kule bak. Zor tövüde bizni koreyin har hafta. Hazırlarımız ya hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Assalomu alaykum, xafa bo'lishi ko'rsatuvini kutayotgan, kutmayotgan aziz tomoshabinlarimiz. Yaxshi gaplardan boshlayin. Kutmayotganlar ham bor-da. Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum, xafa bo'lish yo'q dasturini intiqlik bilan kutayotgan barcha xafa bo'lish yo'q muxlislari. Sizlar bilan Sanjar Pardayev hamda Abror Baxtiyarovich. Homiylarimiz fransuz sifatidagi Merci ayollar kosmetikasi, VF ichimliklari hamda Candy Gold shirinliklari. Demak, bugun dasturimizni tomosha qilamiz. Browning avtomobilini ochish qanday oqibatlarga olib keladi? Aka, nima bu? Yordam bering deb yozib qo'yibsiz, aka. Xonanda Jasminni nima uchun xavotir bosdi? Har doimgidek bugungi dasturimizni ham ko'rib oldik. Abror Baxtiyarovich, keyingi lavhamiz nima deb o'ylaysiz? Keyingi lavhamiz sizda bo'lganmi voqea? A, menda bo'lgan. Ha, voqea bo'lgan. Sizda ko'chada mashinangiz quplanib qoladi, sizda bo'lsa-da. Ani mamlaka mejigar pulni ichkarida qolib ketdi. Qolib ketdi-da. Keyin o'shani biz nima qilganmiz? Biz usta olib keltirib chaqirganmiz undan oldin. Mana bundoq bir ochilmagan, sizga ochilmagan. Xuddi shu narsani, shuni xafa bo'lishi ko'rsatdik, olmoqchi bo'ldik. Bundan nima kelib chiqdi ko'rishdan oldin biz sizlarga tushuntirib beramiz nima bo'lganini. U yerda Abror Baxtiyarovich. Boshqa bizani aktyorimiz mashina quplanib qoldi, ochish oringlar, men issiq kelib olib kelaman deb ketdilar. Ketgandan keyin o'sha bizani mehribon o'zbek xalqimiz yordam beraman deb qolganda mashinaning egasi kelib qoldi. Bundan nima kelib chiqdi endi ko'ramiz. Marhamat. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Charchamayapsizmi aka? Iltimos bor edi-da. Mashinani ochishni bilasizmi aka? Kal qolib ketgan, magazindan lineyka olib chiqdim, o'shani bir amallab, o'shani tushunsanglar bu narsa qilib beringlar, iltimos. Pochta iltimos. Ha, aka, mana sumkalarim, hamma narsam turibdi ichida. Assalomu alaykum, kech qilib. Yo'q, xudo xohlasa, hech narsa emas, aka, ko'chaning o'rtasi, endi birov mashinasini ochmaydi. Ha, yo, ochib bering bir amallab, o'ta ish kech qolibdi-da. Sıx. Sıx hazır. Qarab çıxam. Sıx qılıb olarmı ki? Ha, sıx qılıb olar. Az qarab çıxam. Nə qəssəl? Salam aleykum. Na oqan kiçəm. Vay, nə qəssəl? Baş dedi. Salam aleykum. Mən burdan maşınlar açılmır ki, çünki tanış oradadım. Abi oqan. Daxtı? Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Keling, men shu narsani bilib aytdim. Buraydiki. Yo'q, yo'q, men bularga ochib beraman. Oka, men shu me'morchidan javob naqa bunaqa dedi. Assalomu alaykum. Assalom. Nima qos? Anu bola ochib yuboring dedi, kalit ichida qolib ketdi dedi-yu. Kalit o'zimda-yu. Sizning mashinangizmi? Mana, mana, mana anu bola, mana anu bola. Mening mashinam-u. Ey, kirib ketdi hoz meniki. Meniki siz shon bo'lasan. Kimga biga shon shiroz? Mashina meniki-yu. Qochotgan ekanlar. Qochotgan ekanlar. Kalkim ichida qolib ketdi deyaptilar. Mashinaniki dedimi? Ha? Mana egas. Nima deyapti? Yo'q, men bularni ko'rganim yo'q. Mana bitta o'zlar turgan ekan, ocha olmasdan. Qarashvoring dedilar, xo'p deb qarashayotgan paytim kelib qoldi. Shu. Nisi chaqiraman oldin, nisi hal qo'la. Xo'p, aka. Rostovsiz bunday qilmaysiz aka? Yo'q. Aka, siz yo'q ekan-ku. Nimada ochamiz? Mashina bularniki ekan-ku. Yo'q. Ha, mashina qilyaptilar. Mashina sizniki dedingiz-ku. Nima deganingiz? Avvalchikanim yo'q qo'yib yuboring. Mana chaqirdilar mana. Yo'q, bular meni chaqirdilar, ochib yubordi-da, ochib yuboraman bo'ldi. Mashina kimniki, siznikimi? Ha, men mashinam. Bularniki ekan-ku, aka, uyalmaysizmi naqishga?
Böyle sizinki bu sen uzaylı kereşi oluyordun. Ben anlatamaz. Soğuk kalamandım. Uzaylı kereşi oluyordun. Ben bileyim işte. Art koyayım. Pardon mu? Kaptırken kaçmaksın. Ne moşuna ki altın anlayı? Kim o şeyle giyin? Kaçık etti mi? Orada açki bir boy balam. Var mı? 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 Siz kafa bölüşüyor ki evresi hiç çıkmamıyız, bak değil mi? Ablar baxtar. Lahamız yoxdimi sizga? Ha, faqat bu bilan biz nima demoqchimiz? Bu bilan biz aytmoqchimizki, shunaqa birovni mashinasini o'g'irlaydiganlar, o'g'irlashga harakat qilmoqchi bo'lganlar, oxiri bilasizmi ularni tugashini? Qonun doirasida ish ko'riladi bu bolalarga. Endi nima deysiz endi? Biz hozirgi paytda bir narsani targ'ib qilmoqchimiz. Bilib bilmay har xil ishlarga aralashib qolmanglar. Bir narsaga yordam berishdan oldin obdan surishtiringlar. Endi qanaqadir ekstremal holatlardan tashqari albatta. Bu yaqqolgina namoyon bo'lib turgan paytda, mashina misolida aytasiz. Yaqqolgina namoyon bo'lib turgan paytda o'sha odamga yordam kerakli paytda yordam berish kerak. Lekin har doim ham yomon gapirasiz lekin. Yordam berish kerak. Bunaqa holatlarda sal o'ylash kerak. Yordam berayotganda ketib qolyaptim, to'xtayon aka. Sizning mashinangizmi o'zi bu deb u bizani tushib qolgan xabar bo'lishi ko'rsatib tushib qolgan aziz yurtdoshlarimiz uni so'rashmadi. Yordam berishdan odam ketdi, bu odam bitta katta odam kelib, "Mani mashinam" dedi. Qisqasi shu. Azizlar, keyingi lavhaga o'tamiz. Keyingi lavhamizda biz kichkina go'dakdan foydalanib bir kichkinagina hazil qildik. Hozir birgalikda tomosha qilamiz. Xabar bo'lishi. Beshni qarab turasiz. Usta bir mut qarab turasiz. Usta odam turasiz. Yaxshimisiz? Qancha kerak? Nima kerak? Qancha kerak sizga? Qancha kerak edi? Qancha kerak edi? Yordam kerak. Bu yoz qo'yibsiz. Telefon bo'lsa yordam beraman. Yani yozganim yo'q, kimni tashlab ketdim? Siz bola bilan qizning tuyati kerakda. Ya, to'g'ri. Agar sizga yordam kerak bo'lgan bo'lsa, qiynalayotgan bo'lsa, ayting bizga. Sizning yordam yetadimi? Yo'q, men xayr so'rayapman. Yoz qo'yibsiz, bola. Bizaniki emas, bitta balaniki. Bola sizniki bo'lsa, men biz chin ko'ngildan yordam bermoqchiman. Kichik bo'yog'i cho'ntagi. Uyalmaysizmi? Nimaga? Yoz qo'yibsiz-ku o'zingiz. Imkon bo'lsa, ozgina yordam qayira bering. Yoshi bo'lsangiz, o'z mehnat qilib boqsangiz bo'ladi-yu. Mani bolam emas-ku voy. Siz yoz qo'yibsiz-ku, qancha bering? Qancha bersam bu yerda o'tirmaysiz. Bolani uyga olib boring, men yetadimi shu? Ovqatini bering. Olayman chin ko'ngildan beraman. Bolam qorni to'q. Nima bo'lsa yozib qo'yasiz, uyalmaysizmi? Men yozmaganman. Yosh bo'lsangiz, o'z harakat qilib qimirlab pul topib bolani yedirib ichirsangiz bo'ladi-yu, to'g'rimi? Okey, yaxshi, men suv qo'yotgan ishingiz. Okey, nima bu? Yordam bering deb yozib qo'yibsiz, okey. Qancha yordam kerak sizga? Siz oldingizda turibdi, okey, yozib qo'yganingizni qarang. Ha, birovni bolasini olib tirchilik qilyapsizmi, okey? Yo'q, yo'q. Uyat endi, bor, turishingiz. Shunaqa bo'ladi deb o'zi har doim. Kelgandan keyin yordam beramiz desa, mana bolam emas deb shunaqa qilasiz. Bunaqa bo'lmaydi-da, yaxshi qilasiz. Yosh qiz ekansiz, ishlasangiz bo'ladi-yu hali. Mana o'z yozib qo'yibsiz-ku, xola. Qayerga yozganmiz, yo'q, gapiraveraman.
Qani bo'lmasa adasini chaqiring, adasi kim? Men olib ketdim. Men olayman, chin ko'ngildan beraman. Agar je bu narsa berishayotgan bo'lsa, kasha bilan borib stopga bering. Mani bolam emas. Men bilmayman uni qanaqa olishni. Siz o'zingiz oling mana. Faqat bu yerda o'tirmang, iltimos. Ko'rgani uchun adam. Iltimos sizdan. Oling mana shu pulni. Men pulingizni mayli vaqti gapirmang, hoy to'g'ri. Men taqib qo'ygan naushnik, nam bilan o'rniga shu bo'ldagi ovqat olib bersiz bo'ladi yoki? Mani bolam emas. Elvialing yo'qsa, sizga yordam bering deb, okey? Qarang, mani bolam emas. Siz olingizda turibdi. Aynan. Qaysi kishi? Jaskining. Mana ni qarab turib tashlab ketdim. Nasa bo'lmaydi-da? Voli bor-u bolam. Aynan. Voli iPhone turibdi. Eti ushangi. Bor kishingiz. Men oling oke, chin ko'ngildan beraman. O'tda o'tirmay faqat. Oyim. Masra. Oyim. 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 Rol turing, rol turing, qani shu joyda. Haloldan kelsa boylik, turmush o'tar chiroyli. Qaray bo'l. Yomozar aytdim. Men bunaqa chiroyli so'zlarni bilishingizni bilmas ekanman. Shuni bilmasligi uchun aytdim men sizga. Har safar bitta-bitta o'rganib kelaman, aytaman. Yaxshi ham men bo'lmas, shu bola o'rganib oladi. Azizlar, demak, biz hozir keyingi lavhamizga o'tsak bo'ladi. Yulduzli mehmonimizga deng. Mehmon emas, o'ljamiz. O'ljamiz deng. Ha, yulduzli o'ljamiz. Bugun Cover Up loyihasining ajoyib ishtirokchisi, xushovoz xonanda, latofatli, go'zal, o'zgacha bir uslubga ega bo'lgan Jasmin. Bitta narsa qolib ketdi. Birinchi o'rinni olgan. The Cover Up loyihasida zo'r tweet egalarga ketdingiz. The Cover Up loyihasida birinchi o'rin ishtirokchisi Jasmin. Yuragi bo'shlar, yuragi xastalar, asabi chatovlar bu lahamizdan ko'rmasin tavsiya qilaman. Marhamat. Yaxshi aytib qo'ydingiz. Aytish kerak. Ha, yaxshi, yaxshi. Sarvar Kuba qalis, yaxshimisiz? Nima bo'libdimi? O'zingiz yaxshimisiz aka? Rahmat, jazoatlar. Zo'r xo'p. Yordamingiz kerak bo'lib qoldi sizga. Bo'ldi, bildim aka, yordam kerak. Tushundingiz-a? Tushundim o'shanga aka. Bitta yeng ko'rsatib olamotgan bo'ladi. Bizda shu tog'da ko'rishamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Chorvo tomonlarda ko'risha olamiz. Tog'ladami? Ha, yeng ko'rsatib olamotgan bo'ladi. Yog'ini davomini ko'ramiz. Bo'ldi aka, bo'ldi ko'rishib. Lekin sal yuragini jimjitadigan ko'rsatuv bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Siz tayyormisiz-a endi? Bo'ling, Jasmin va Nafa bo'lmay. Uzr, eski shahar guruh. Ko'rsamiz, ko'rsamiz. Telefon qo'rishadi. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rishadi. Bo'ldi, aka, men kutaman, bo'ldi. Yuragi bo'lsa, ko'rmasang, tavsiya qilaman. Assalomu alaykum, Jasmin. Assalomu alaykum, Kuba. Sizlarni yangi ko'rsatuv Yulduzlar bilan 3 kun loyihasida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Sizlarni birinchi ko'rsatuvga chaqirganimizning sababi, sizlar Cover Up ko'rsatuvining 4-chi mavsumida final bosqichida g'olib bo'lgansizlar, omadlisizlar, rostakamli omadlisizlar. Shu bizani birinchi ko'rsatuvimiz, ko'rsatuvimiz omadli ketsin, undan keyin yaxshi omadlarga yaxshi omadli ketsin degan holda sizlarni shu ko'rsatuvga chaqirdik. Bizani ham omadli bo'lsin deb. Rahmat. Ko'rsatuvimiz bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bizani ko'rsatuvimiz nima edi? Chorvo ko'rsatuvimiz. Masha turib kulyapti. Shu shartlarimizda ishtirok etib, 3 kun mobaynida birgalikda shu yerda kun kechirib, nima bo'ladi? Dam olamiz. Aha. 3 kun mobaynida dam olamiz, ko'rsatuvimizni shu 3 kun mobaynida olamiz. Chorbog' qorong'oxida ko'rsatuvni olamiz, dam olamiz, ijod qilamiz. Qiziqarli shartlarimiz bor, birgalikda bajaramiz. Demak, tayyor bo'lsanglar, birinchi topshiriqqa yo'l olamiz. Tayyormiz? Tayyormiz. Ketdik.
Assalomu alaykum. Sizga joy yetilgan edi. Ha, joy yetilgan edi. Faqat joylar tushlikdan keyin tayyor bo'ladi. Joyimiz tayyor bo'lguncha unaqada yuringlar. Birinchi shart bo'yicha paraplanga borib, o'sha yerda birinchi shartga tayyorlanib turamiz. Bo'ldi. Tepalikdan qo'rqmaysizmi? Yo'q. Mana Kuba birinchi shartimizga yetib keldik. Birinchi shartimizda 300 kerak qo'lda. Qo'rqish yo'qmi? Qo'rqish yo'qmas, shoshilmang. Bo'pti. Bunaqada omad. Davay, davay. Davay! Tez, tez, bratan. Tayyormiz? Nikogo net, nikogo net. Ой! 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 Ой, брат, брат! Ой, брата! Брата, я хочу утрганский! Ой! А мы здесь хайли, о, ты бокрышнари что-то, что на камазу ход? Куба! Агай! Ой, брат, о! Вай, жнака зор, заходи, мана бы сиди, манги берма дилу, дейчки! Куба! Эй! Вай, маза лиги кари! Вай, кадака маза кари! Шамалам, зор болу, вообще зор! Эй! Ой! Куба! Эй, калечила! Малим, спомнитинг! Jasmine ding. Mani etmedilar, men faqat Kubada baqirishim kerak. Kuba shartimizda zo'r o'tdi. Menga ham qanaqa shartlar bor? Menga mana shunaqa paroxotda uchish bo'lsin yoki menga? Ketidan shartimiz siz uchun bo'ladi. Xo'p. O'ka qalishi. Qali! Opa! Da-da-da-di-dan. Olasizlarmi O'zbekistonda? Ha, O'zbekistonda olamiz. Endi ko'ramiz uni. O'zbekistonda olsa kerak menimcha. Oy, okey. Voy! Tushib ketdi, tushib ketdi. Tushib ketdi. Nima tushib ketdi? Nima tushdi? Kuba qani? Voy, Sarmon qani? Tushib ketdi. Zet, qani, okey. Voy, xudoyim. Sarmon tushib ketdi. Nima bo'ldi o'zi? To'xta, hech narsa bo'lmadi. Hozir xudoyim. To'xta, men 4 ta bolam bor mani. Bu kursga qaytib mashinasini bilasiz. 4 ta bolangiz nima aloqasi bor bu kursga? Kuba qani o'zi? Qochib turing, iltimos. Kuba! Hammasi yaxshi bo'ladi. Umuman ko'rsin.
Osmos ko'ngillarni ko'taraytimiz, buning uchun asla xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib bo'l. Xafa bo'lish yo'q. Mana xafamasmisiz, Jasmin? O'zi umuman boshqa ko'rsatuvga deb chaqirib turishdi. Bilmadim, nimalar bo'lib ketdi. Tepalardan sakrab tushishlar, vabshe odam o'takasi yorilib ketdi, to'g'ri. Umuman kutmagan. Xafa bo'lish, xafa bo'lmaysiz sizga, umiddamanman. Menga shunaqa vazifa bo'ldi. Men vazifamni bajardim. Xafa bo'lish yo'q, ko'rsatuvdan xafa emasman. Sog' bo'linglar. Rahmat. Ko'rib turganingizdek, agar siz ekstremal sport bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, albatta haqiqiy tajribasi bor mutaxassis bilan shug'ullaning. To'g'rimi? O'z oshimchalikka yo'l qo'yish kerak emas. Albatta, albatta. Insonning hayoti bitta o'sha odamning qo'lida bo'lib qoladi-da. Lekin u bizani uchirgan odam ham ekstremal o'zini ishini ustasi inson edi. Lekin biz yerga o'sha qovurchoq maneken qo'ygan edik. Rostdan ham odam bo'lsa qiyin bo'lardi. Hamma ayanchli bo'lardi. Albatta, albatta. Va biz shuning bilan ko'rsatuvni yakunlar ekanmiz azizlar. Homiylarimiz bor. Homiylarni tanishtirib o'tamiz. Homiylarimiz Fransuz sifatidagi ayollar uchun ishlab chiqarilgan Merci kosmetikasi. VF ichimliklari hamda Candy Gold shirinliklari. Va bizni hamkorlarimiz. Hamkorlarni ham eslatish kerak. Endi. Azizlar, Louis Gabor brendiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz hamda kichkinagina bizga yordam berayotgan yana bir hamkorimiz Mikrokam savdo belgisiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizlar bilan Sanjar Pardayev hamda Abror Baxtiyorovich bo'ldi. Agar keyingi safar siz bizning kameramizga tushib qolsangiz, xafa bo'lish yo'q. Ko'rishguncha. Qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Osmon ko'ngillarni ko'taraytimiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz.